Bilasizmi, nimaga ba'zi bir ayollarni eri ko'p uradi va ularni ko'p urishadi, so'kadi. Chunki shunday qilmasa ko'pchilik ayollar tushunmaydi. Ya'ni ko'pchilik ayollar erini janjal qilishgacha o'zlari olib borishadi. Erkak kishi jahli chiqqanida baqirishni boshlaganda, "Xo'p" deb turib, o'shani aytgan narsasiga rozi bo'lib ki o jahlidan tushgandan keyin siz o'zingizning fikringizni aytishingiz kerak. Ichgan odam bilan, jahli chiqqan odam bilan, och odam bilan tortishganning foydasi yo'q. Erkak kishiga faqat "Xo'p, jonim, siz nima desiz shu" deyish kerak. Keyin astagina gaplaringizni erkalanib, quchoqiga kirib olib aytish kerak. Chunki janjalning oxiri hech qachon yaxshilik bilan tugalmagan. Eng yaxshi narsa muomala qilish. Hammani o'rtasida er xotinlar ham, qandosh urug'lar ham, ko'chada ham har doim munosabat o'rnatish eng yaxshisi. Urushdan nima foyda yo'q.